Kim bu bola? Ko'zi qora. Qora Gentrayo тонировка da. Pish, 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 boh, boh. Дерзкий mi такой? Malibu rul, Malibu bar, американка fara, Optra fara orqa. Тонировка ga necha, qara? Ko'rinyapsan. Ko'rdingmi qoraligini? Red Bullga necha? Mashinaga emas, Red Bullga ko'proq ursa. Bo'ladi. Bo'ladi. Yo'q, qonuni bor buni. Mana mana bu mana mana chizuvga to'g'ri kelib turishi kerak. Sal tushir, sal tushir. Sal tushir. Yo, ko'payib ket. Ha, ana, mana shunday turishi kerak. Yurmaysan bu mashina endi boshqa, musorligini qara. Oq. Kibr ketdi. Hech eshitmaganmiz sandan, anu. Серьезный tabriklab qo'y bitta. Hazilsiz. Ichki dunyoyingni ko'rsatchi, qani. O'zim bo'lib tabriklayman. Ha. Bo'p, yaxshi. Jigar buyursin. Tabiiy bo'ldi deylar-ku. Tabiiy bo'l, bo'pti, давай. Брат, buyursin, короче. Otaxon, onaxonlarni mazza qilib aylantirib, xudo xohlasa, ballonlar bor-u, полный aylanib, soqqa moqqa olib kelib yuraversin, xo'pmi? Oybekni kruvda anaqalar bosib От yurish души, bo'lmasin от души. lekin, брат. San bunaqa ko'rsatma o'zingni, boshqa yerga keta olmay qolasan. Endi anu yoqib olib. Ikkalasi 200 damachi bo'ladi. Bitta chaq chaq aylantirib kelaman. Yo'q. Bu o'yladida, hozir man bu Gentra olgandan keyin mashinasiga sakrab o'tirib olamanmi? Damin ol. Wow. Zo'r ekan, a? Nima kofe ichasan?